Birinchi nimadan boshlash kerak? Mashinani men taqaman bo'ldi, kim qaytadi? Mana ne meni taqasa. Birinchi farosatdan boshlanadi. Mashinani artmangansanlar. Mana nima? Aydore, tushga engiz kim? Voy, endala. Salomdan ket. Zo'rmisan shunchalik? O'z boshimchamisan? Yo'q, azgina haydash bilardim. Kim o'rgatgan? Adam. Addin pravo beradimi senga? Addinni mashinasimi bu? Hayda! Ur mashinani! Asa aqlisan-ku! Sen zorsan-ku! Sen bilesan-ku! Hayda! Addinni mashinasini haydisan! Kara çizlerin mashinani sezişlerin kere! Ehtiyat bol! Hatırcan bu paydaşların kere! Sekin! Toxtat. Mashina toza. Endi haydasa bo'ladi-a? Endi yakshanba kuni haydash yo'li bor endi. Chunki mashina hozir yurmaydi. Zo'r qilib o'zim o'rgatdim. O'qituvchilarni o'rgata olmagan sanlarga. Shunday.